xuddi o'zimizga o'xshagan komediyani qo'shiqlar qilib chiqdi. Basharalarini nima bujmaytirib, a deb aytadiki o'shana. Siz qilgan ishingizni to'g'ri deb bilasizmi? Men ayta olmayman o gapni to'g'ri. Yelkamdan silab o'tib ketdi. Men dadamni bir kunda sochini oqarganini ko'rdim. Siz ko'rganmisiz? Biror odamni bir kunda sochini oqargan. O'shanda ham bekitdimda ish qilib erim internetga o'tiradi, baribir ko'rib qolmasin deb qo'rqdim. Oxiri ko'rdi-da. Menga tashavordi. Bir marta bo'lsa ham xayolingizga keldimi yo harakat qilib ko'rdingizmi Muhammad Ziyoga telefon qilishganmi, bog'lanishganmi? O'tda shomonlagan, umuman bir tuz bosib ketgan butun tanani o'zi uchun sarflamaydi, farzandi uchun sarflaydi. Ana er yotadi kuni bo'yi. Qo'roz urushtirib, nos chakib, aroq ichib men ko'chaga chiqib ketib yuborgilarim keldi-da, dod deb. Men o'sha kundan beri yorilanmadim, Abdulosta aka. Biz gaplashmayapmiz. Muhammad Ziyoga bu narsa etilmagan degan gap. Ya'ni ogohlantirilmagan degan gap bo'ldi. Erini boshqasi bilan yurib ketishiga ham hamma narsaga ko'nib ketadi. Lish bishi bolalar tragitim bo'lmasa bo'ldi deydi. Pensiyaga chiqsam o'zim qarayman sen bolalaringga dedi dadam. Pensiyaga chiqqan kunlar o'tib qoldi. Nasib qilmadi. Meni kechiring. Men o'zim taklif beraman. Dadasi mendan voz keching deyishdi. Qachongacha? Menimcha almashtirish payti keldi. Ha. Smart Baby tagligini almashtirish juda oson. Ochdik, o'radik va kiydirdik. Namlikni o'tkazmaydi. Badani yengil nafas oladi. Smart Baby tagliklari bizning oilaviy tanlov. Depressiya, vahima, xavotirli buzilishlar, uyqu buzilishlari, spirtli ichimliklar, har xil tabletkalarga va giyohvand moddalarga o'rganib qolish yoki har xil qimor o'yinlariga mukassal ketish, sababsiz surunkalik og'riqlar. Bu muammolar sizda yoki yaqin insonlaringizda bo'lsa, Mental Med Service ga murojaat qiling. Jahon talabi darajasidagi eng yaxshi narkologlar, psixoterapevtlar va psixiatrlar bir joyda jamlangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling. Qo'ng'iroqlaringiz 24 soat mobaynida qabul qilinadi va maxfiylik kafolatlanadi. Dekuart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. Assalomu alaykum, Chutki TV kanalining doimiy kuzatuvchilari, barchalar bilan ko'rishib turganimizdan, xonadoningizda uyali aloqangizda va noutbukingizda mehmon bo'layotganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun ham biz mehmon tanladik va albatta manzilimiz o'zgargani yo'q. Volidam restoraniga minnatdorchilik bildiramiz. Bizga mana shunday chiroyli sharoitlar qilib berganlari uchun. Va albatta mehmonimiz Huvaydo Jumayeva. Assalomu alaykum. Siz bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Va albatta bizni va sizni kuzatuvchilar bilan ko'rishib olasiz. Assalomu alaykum. Chotki TV'ning muxlislari va meni aziz muxlislarim. Kayfiyatlar qalay? Yaxshimi? Xudo xolasa mana shu men umid qilibman Chotki TV'dan keyin xalqimiz men to'g'rimda to'g'ri ma'noga borib yaxshi fikrlar aytadi va hayotim yana iziga tushib ketadiman. Albatta biz ta'kidlashlikdan charchamaymiz. Yaxshi narsalarni yaxshi odamlarga, yaxshi tomoshabinlarga tavsiya qilamiz. Lal anor sharbatlari tabiiylikni istaganlar uchun taqdim etamiz va albatta biz buni mehmonimizga ham taqdim etish jarayonida bir narsa aytaman. Bizni ichki nizomimiz bor, qoida. Biz bilan bo'ladigan suhbat hech bir savoli yoki javobi kesib tashlanmaydi deyiladi va kesib tashlanmaydi. Agar sizga mana shu shartimiz ma'qul bo'lsa, kameraga ma'qullab berasiz va majburman bugun bitta qo'shimcha qo'shishga sizni majburlab olib kelmadik gap yo'qqa. Yo'q, men o'zim iltimos qildim. O'zim. Va kesilmasligiga rozisiz. Kesilmasin, mayli. Rahmat roziligingiz uchun va bizga pul bermadingizmi?
beradigan pulim ham yo'q hozir. Mabodo o'rtoqlar zakazga, pulga deyotganlarga ham bu javob bo'ladi qaysidir ma'noda. Va biz boshlaymiz suhbatimizni. Sizga to'g'ridan-to'g'ri beradigan savolim shundan iboratki, siz bugun internet tarmoqlarida bo'layotgan muhokamalar, har xil gap-so'zlardan kelib chiqib, bitta qisqa va lo'nda javob bering, keyin tahlilini aytib berasiz. Siz qilgan ishingizni to'g'ri deb bilasizmi? To'g'ri deb bilaman. Chunki men aktyorman, aktrisaman men. Menga berilgan vazifadan kelib chiqdim va o'sha qo'shiqning so'zlariga mos ravishda raqs bo'ldi deb o'ylayman. Xo'p, siz bu narsani to'g'ri deb bildingiz, tahlilni keyin qilamiz dedim. O'sha milliy telekanalda bo'layotgan holatda, ya'ni bayram soni olinayotganda Muhammad Ziyo degan xonandamiz bilan bo'lgan raqsdan avval, ya'ni mana shu raqsga reja qilinganda mana shu natija kutilganmidi yo qanday natija kutilgan? Yo. Chunki menga bir kun qolganda aytishdi. Chunki undan oldin meni sheriklarimdan so'rabdi. Chunki men bolalarim bilan bo'lib telefonlar ko'tarmay qolaman. Keyin birga ishlaydigan o'sha Lady Show'un qizlariga telefon qilib, "Huvayda opam rozi bo'lalami, yo'qmi?" deb so'raganlar. Shu oradan bir 2-3 kun vaqt o'tganda, bir kun qolganda keldi. O'sha prodyuserlar iltimos qilishdi, "O'yna bering" dedi. Men o'yladimki, 8-mart bayramida bu hamma ishxonada, hamma korxonada borki, mana undan oldin 14-fevralda yigitlar bayramida butun qizlar pul tashashib yigitlarga sovg'a qilib bayram qildi. Men o'ylabmanki, telefonda gapirganida 8-mart bayramimizga bag'ishlangan desa, men o'sha ishxonani o'zida bo'ladigan tadbir deb o'yladimda, ki men pul bermadimda, to'g'risi o'sha harna o'zim ro'zg'orimga ketsin dedim, men qo'shilmay dedimda, yigitlar uchun men pul bermadim. Men o'shanaqa 8-martga endi yigitlar qaytaryapti deb, men o'shanaqa bayramga taklif qilyapti deb o'yladimda, men endi vijdonim qiynaldi, men qanday pul bermadimda, endi hozir bizlarcha borib o'tirib olaman deb o'ylamdim, men yo'q dedim. Keyin o'zlar bir kun qolganda kelib menga tushuntirganda, "Yo'q, bu bayram emas, bu 8 xirom degan butun bir muxlislar uchun, televideniyaning muxlislari uchun atalgan bayram bu, ko'rsatuv bu" dedi. "Ha" dedim. "Keyin shu Muhammad Ziyoni dedi qo'shig'iga o'ynaysiz" dedi. Men xursand bo'ldim, men u bolani juda yaxshi ko'rardim. O'zim ham manaqa komediyani aktrisa bo'lganim uchun uni qiliqlarini kuzatganimda o'ziga yarashardi-da u qiliqlari. Men xo'jayinim ham yaxshi ko'rar ekan o'sha qo'shiqchini. O'sha men qaydan bildim, o'sha kuni bayramda birga televizor ko'rganimizda, "Voh" dedi, "bu bola hozir yoradi, bu zo'r qo'shiq aytadi" deb o'tirdi. Men ichimda edi o'sha paytda, "Ey xudoim, o'sha erim qayerdadir chiqib ketib qolsa hozir" degan narsa bo'lardi. Men xullas kalam o'sha kelib aytganda Muhammad Ziyo, "Ha, bo'ldi, o'ynayman. Qaysi qo'shig'i? Ikkinchi muhabbatim. Uni musiqasimda raqs bo'lib, musiqa emaski, boshqa bir ana bir narsa xon deb qo'shiqlar aytganku, o'shanaqalarga o'ynay, bir chiroyli raqs ham bo'ladi" dedim. "Bilmayman, endi ular rahbariyat tanlashganmi, bilmayman. Yo'q, mana shunga o'ynaysiz" dedi. Men aytdim, hazilni ko'taradimi? Men biladimi, men o'ynayotganimni biladimi, prikolligini biladimi? "Ha, biladi, aytilgan hamma narsa" dedi. Xo'p dedim, bir qiz keldi, raqs bastaladi, unday o'tasiz, unday qilasiz" dedi. Endi juda musiqasim deb raqs bo'lmasdi, eshitimli lekin. Keyin qanday qiliqlar qilish mumkin dedimda, o'sha repetitsiyada bunday tizza cho'kib bunday qilib o'ynadim. "O, zo'r" dedi o'sha raqs bastaladigan qizlar prodyuserlarga, ma'qul tushdi. "Xo'p, shunday qilaman" deb o'yladimda. Endi chunki uni tabiatini men ko'rganman-ku, undaqa xuddi o'zimizga o'xshagan komediyani qo'shiqlar qilib chiqdi. Basharalarini nima bujmaytira, "A" deb aytadiku, o'shani menga yoqadi. Ko'taradi deb o'yladimda, uni tabiatidan ham kelib chiqib. "Xo'p" dedim. "Xo'p, ertasi kuni bo'ldi. Endi hammamiz sahnaning orqasida boyagi yuzimizga ro'mol tashab, endi bu yerda men televideniyani ham ayblamayman, u bolani ham ayblamayman, o'zimni ham ayblamayman. Bu peshana taqdirimda shunaqa sharmanda bo'lish yozilgan ekan, bo'ldi. Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales, tez va arzon sayohat.
Modern Sergeli bu Uzbek ve Türk mimarlar tarafından qurilayotgan zamonaviy ve ko'p tarmoqli turar joy majmuasi. Eko bog, zamonaviy bolalar bog'chasi, sport majmualari, tibbiyot klinikasi, kafe, restoran va food courtlar. Bularning barchasi aynan mana shu majmuada. Bundan tashqari, mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yerosti avtomobil turargoh xizmatingizda. Keng va shinam terrasalar, savdo ko'ngilochar majmualari, Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar, kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari, bularning barchasi Oxygen Development kompaniyasining Modern Sergeli loyihasida. Modern Sergeli baxtli hayot kaliti. Hoziroq xonadon xarid qiling va 100% lik to'lov asosida 15% lik chegirmaga ega bo'ling. Shoshiling, xonadonlar soni cheklangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. O'sha sahnaning orqasida kutib o'tiruvdik. Ko'p sanaqa ayol aktrisalar, xonandalar o'tirdi, yuzini yopib chiqish kerakda. Bu televideniyani o'ylagan maqsadi mana ha deb konsertlarda mana endigi navbat palanchaxon yop endigi navbat unaqa bo'lmasin, oddiy bo'lmasin, bir qiziqarli bo'lsin deb ijodkorlar tomoshabin uchun bir yangilik qilaylik dedi-da, har safar bir xil bo'lmasin dedi. Shu xonanda yigitlarni qo'shiqchilarni qo'shig'iga umuman kutilmagan aktrisalar yo'lmasa anaqa xonanda qiz ayol qo'shiqchilar bor, o'shalar o'ynab chiqsin. Yangilik bo'ladi, yuzini yopib chiqadi, tomoshabinga ham qiziq, o'sha kuylaydigan qo'shiqchiga ham qiziq bo'ladi deb yaxshi niyatda qilindi hamma narsa. Shu endi bayram boshlandi, hamma chiqyapti, Dinozalar bor, o'rda Nilfar Sotivoldiyeva, Feruza Jumaniyozova kelyapti, Nargiza Azimovalar, hammasi yuzini yopib chiqqan. O'sha yerda menga qizlar aytishdiki, ularga taklif buyurishgan ekan, mana shu san'atkorlar chaqiramiz, siz qaysi biriga raqsga tushasiz. Hamma o'zi tanlabdi, men u narsadan xabarim yo'q edi, o'sha kuni o'sha orqada bildim men buni. Siz ham tanlamagansiz. Yo'q, men o'zi men tanlashni bilmayman ham to'g'risi. Shu qizlar menga u menga bu dedi, mashhurrog'ini tanladim dedi. Men indamay o'tiraverdim, menga farqi yo'q, men odam bo'lsa bo'ldi. Men tabiatimda ham yo'q odam ayirish, mensimaslik degan narsa menda yo'q, unaqa narsa. Keyin o'zlarcha ular zvezdalar tanlab olibdi-da, ko'rsataman men hozir. Sizlardan ham mashhur bo'lib ketamiz biz deb o'yladim. Haqiqatan ham mashhur. Lekin bunaqa yo'lda emas. Agar bunaqa yo'lda mashhur bo'lishni xohlaganimda Abdulvasid aka, Insta davrida qilardik bunaqa ishni. Hop. Yana bir to'ldirish sifatida aytib ketaman. Xoyda biz bilan birga shaxsan men bilan oliygohdosh bo'lgan va yana bir narsa, bu 8-mart dasturi uchun men internet kuzatishimda ko'pchilikda shunaqa gap tarqaganki, hattoki Navruz uchun degan gap ham tarqab, Navruz uchun emas, 8-mart dasturi uchun qilingan show programmada ishtirok etganlar va albatta Muhammad Ziyo bilan mana shu holat kelib chiqib muhokamalar bo'lgan. Shu muhokamalardan keyin Huvaydo menga murojaat qildi, hattoki oilaviy darajagacha muhokama bo'lgan. Shuning uchun qaysidir ma'noda yoritish uchun, qaysidir ma'noda oqlash deyapti bu qiz, lekin bu qiz oqlaydigan joyi yo'q, chunki qora ish men ko'rmayapman. Chunki hamma masalan sizni ilgari boshqa sohada ko'rmagan-ku, komediyani janrda ko'rgan, aktrisalarni ko'rgan. U yerda Huvaydo o'ziga tegishli bo'lgan vazifani qilgan. Har kim muhokama qilayotganligi sababli biroz og'ir botgan, ruhiy ta'siri bo'lganligi uchun va shaxsan murojaat qilganlar uchun qabul qildik va davom ettirmoqchiman fikrlarimni. Hoydo, qaysidir ma'noda kommentariyalarda ko'rdim, mana qaysidir ma'noda sizga ma'qul kelmaganligi uchun, kamsitilgan sifatda ko'rilgani uchun intervyu beryapsiz hozir. Lekin men bir narsani o'ylayapman. Men sizchalik ham yaxshi tanimayman Muhammadjonni. Bu mutlaqo tanimayman deganim emas, taniyman, lekin umuman yemayja unaqa opa-chopa emasman-da. Agarda siz kamsitish, sizni yerga urish niyati bo'lganda bu bola mikrofonni tashlamasdan oxirgacha mazza qilish kerak edi-yu degan fikr ham bor-da, men shuncha odam sifatida fikr bildiradigan bo'lsam-da. Bunaqa tomonlarni ham o'ylab ko'rmadingizmi? Misol uchun u yigit xonanda sifatida ham, erkak sifatida ham agarda sizni yerga urish maqsadi bo'lsa oxirgacha bosish kerak edi-da. Lekin u mikrofonni qo'yib chiqib ketdi. To'g'ri, bu ijodkorlar uchun, bu o'sha kanal uchun, prodyuser uchun, rejissyor uchun behurmatlik bo'lishi mumkin, lekin sizga nisbatan hurmat emasmikin bu? Bu variantni ham o'ylab ko'rmadingizmi? Vaqtida tashlab ketib yaxshi qildi demoqchimiz. Mana oxirgacha olib borganda, hozir ikkalinglar ham muhokamadasizlar shundoq, lekin ikkalinglar ham bu bola ham bunaqa ekan, bu qiz ham bunaqa ekan deydi, hammani qarash har xil qilib bu narsaga. Yo'q, unaqa bo'lmasdi.
Unaqa, chunki tomoshabin meni muxlislarim o'sha konsertni boshidan boshlab tomosha qilib o'tirgan, konsertni boshidan boshlab tomosha qilib o'tirgan odamga to'g'ri qabul qilinardi. Endi bu ukamiz, ukamizda intervyusidan keyin, o'sha videosidan keyin ko'rgan odam o'sha fikrda ko'radi endi o'sha konsertni. Endi bu YouTube'larga chiqib ketsa kerak, yana ham sharmandalik kuchayib ketsa kerak. Men bitta narsa, men o'zi intervyu berish niyatim ham yo'q edi. Meni xo'jayinimdan bekitib yurdim. O'zi mana shu konsertimiz 2-martdamidi, bilmayman, chisosini bilmayman, 3-martdami, 8-martga bag'ishlangan ko'rsatuv oldinroq olinadi-ku, uni montaji bo'lish. O'sha kundan beri menda qo'rquv bor edi. Men televideniyaga ham aytdim, qo'yinglar, chiqarmanglar. Iltimos dedim. Menga yomon bo'ladi, u yigit kishi u. Menga og'ir bo'ladi dedim. Keyin yo'q dedi. U butun biz sizga emas, butun milliy kanalga, butun muxlislarga orqa o'g'irib ketdi deb gapirdi-da. Endi men bildim, kim meni gap so'zim hech kimga ta'sir ham qilmaydi, chunki men aytdim ustozimiz Zulayha Boyxonovani ham bir san'atkorimiz bunday qilganda qo'llarini berib taqdimotda sovg'asini berganda yelka tutganda xalqni kommentariyalarini o'qidim-da. Bizda boshqacha tushunadi san'atni. Men undan ham bulg'anib ketaman dedim. To'g'ri tushunmaydi xalqimizni. Chunki ko'pchilik o'sha bolani videosidan keyin ko'rdi konsertni. O'sha aytgan nazarda ko'rdi-da, o'sha qop ketdi, o'sha yomon o'yna qilpangladi, suyka. Ayta olmayman o gapni, yelkamdan silab o'tib ketdi. Yerimdan bekitib yurdim-da, ish qilib konsertdan keyin kelsaydi ishdan deb o'tirdim. Yo, ayni o'sha paytga keldi-da, konsert boshlandi. Keyin iye dedi, yomon qildi-ku, bu nimaga chiqib ketdi deb hayratlanib qoldi. O'shandan keyin ko'ngli cho'kdi, bir 2 kundan keyinmi, 1 kundan keyin video chiqardi u bola. O'shanda ham bekitib yurdim-da, ish qilib yerim internetga o'tiradi, baribir ko'rib qolmasin deb qo'rqdim. Oxiri ko'rdi-da, menga tashavordi, kommentariyalar o'qi deb. Ha, nima munosabatlari, ayblovlari. Shunday nima qilib uyga kelganda ham o'qiyaptilar-da. 5000 ta kelganmi kommentariya, hammasini o'qiyaptida. Agar o'sha yerda odamzod bo'lsa, men yuragi qon bo'lib ketdi deydi-ku. Men nima bo'lar, nima degan ekan derdim-da, men yuragim qon bo'lib ketdi. Indamayaptilar, qo'llarida telefon, boshlar qizarib ketgan. Ko'zlar, invoya tipa soch tikka bo'ldi deydi-ku. Men shunaqa ahvoldada, menga hech narsa demayaptilar. Indamayapti, men o'qiyaptilar. Har o'qiganlarda bilmayman nima. Men uni ko'tara olmadim, men yuragim qon bo'lib ketdi. Agar qo'llarimda yosh chaqalog'im bo'lmaganda, yo havo issiq bo'lganda ham chaqalog'im olib chiqib, men ko'chaga chiqib ketvorgilarim keldi-da, dod deb. Men o'sha kundan beri yorilanmadim-da, Abdulloh aka. Bir uyga kirib yig'layman desam, bolalarim kelib qolar, onam nima yig'layapti deb ularni xavotirga qo'ymay, ko'cha kuyda endi qanday yig'la bo'ladi, bo'shalishim kerak deb o'z anchadan beri to'li yuruvdim-da. Bu umuman bir yomon o'dar bo'ldi menga. Men prosta aktrisamanman, men o'sha qo'shiq so'zlaridan kelib chiqib xirom qildim. Men professional darajada raqqos emasman. Endi bunda ko'rsatuvni maqsadi shu tomoshabinga bir ozgina bo'lsa-da hazil-huzul qilib nima qilish edi. Ko'nglini ko'tarish, bayram bilan tabriklash edi. Men aktrisaman, men berilgan rolni ijro qildim. 2-muhabbatim. To'g'ri, kimdir 2-muhabbati juda aqlli, insofli bo'lishi mumkin. Lekin 90% aqlli emasdi. Lekin ikkalilarni qo'yib turib darajaga bo'ladigan bo'lsa, qaysi ma'noda munosabat darajasi bo'ladigan bo'lsa, juda ham ko'p elimiz ardog'idagi yuzlari chehralari tanish odamlar siz tomonga o'tdi, sizni oqladi. Juda ham ko'p. Bu ham ta'sir bermadimi? Ular yozmadi kommentariya. Efirga chiqdim, men ko'rdim internetda. Gulchehrada gapirdilar. Ha, Gulchehrada ham gapirdi. Bobo Navro'zova. Lekin Halima opamga ham rahmat aytaman. Halima opam meni tarafimni olib gapirdi. Lekin Halima opam ham kommentariyasini o'qitdi. Xalqimiz shunaqa yomon bo'lib ketganmi bilmayman. Agar yaxshi ham deyman, o'sha nimada qurol yaroq olib yurish mumkin emas, taqiqlab qo'yibdi. Bo'lmasa kim qachon bizga vahobiylardan ham o'tib ketarmidik. Shunaqa yomonda, shunaqa bilan o'qimang dadasi, iltimos deb. Men o'sha uchun keldim, men o'shandan keyin men sizga murojaat qildim.
Menim manam chiqaman, xudo xolasa dedim, men chiqaman. Menim kommentariy ham o'qiydi erim. Va o'sha avvalgi mehr muhabbat qaytadi dedi. Ha, hattoki shu darajadagi bo'ldiki, azgina jahallar chiqib xabalashib ham qoldinglar. Biz gaplashmayapmiz. Xo'p, bir marta bo'lsa ham xayolingizga keldimi yo harakat qilib ko'rdingizmi Muhammad Ziyoga telefon qilishganmi, bog'lanishganmi? Men o'sha kuni, o'sha kuni orqasidan yugurib kechirim so'ramoqchi edim o'sha boladan. Qayting. Shunaqa tez yurib ketdiki, men o'zimga kelib olishimga ham, chunki ustozlarim ham gapirayotdilar. Men kechirim so'ramoqchi edim. Keling, qaytadan olaylik. Bo'lsa o'sha bola ham rejissorga keling, shuni qaytadan olaylik. Mana shu opam o'ynamasin, yo'msa mana qilig'ini qilmasin desa bo'lardi-ku. Yana meni bilmasakan, u tanimasakan, mayli, undan xafa emasman. Ozgina qiziqib ko'rsanadi meni hayotim, mana ijodim, mana ozgina qiziqqanda edi. Men qanday oilani barbod qilayotganini bilardi. Balkim unaqa video qilmasdi. Ha, konsertdan keyingi video demay kattalashib ketdi hammasi. Ha, o'sha videodan keyin u amma yerli xotinman. Meni yelkam siladi deyapti-da u odam. Ma erim o'sha narsani eshityapti-da. Erim uni yelkasini siladi. O'zi o'sha kungacha bizning uyimizda jazur, tiniq hayot emas edi. Bu darajada ham emas edi. Erim aytardi, o'ynama. Er-xotin rolini o'ynama, dadasi deb chiqma dedi. Dadasi mana siz ham savdogarsiz dedim. Siz ham xotinlarga savdo qilmang bo'lmasa deyman. U boshqa narsa, bu boshqa narsa deydi. San'at odami emasdi, san'at odamiga sal bo'lsa ham tushuntirish oson bo'lardi. Endi meni yaxshi ko'raman-da, bu san'atdan voz kecha olmayman-da. Xo'p, bugun kommentariy yozayotganlar bor sizga nisbatan. Mayli yaxshisimi, yomonimi kerak, faqat yomonlikni qidirmaylik, birinchi va ikkinchiga bo'laylik. Birinchi yaxshi kommentariy yozayotganlarga murojaatingiz, keyin yomon kommentariy yozayotganlarga murojaatingiz qanday bo'ladi? Men yaxshi, men hamma kommentariylarni o'qidim. O'qiganimda men o'sha tanbih berib yozganlarga, singlim, bekor tizza cho'kibsiz, bekor tuflingizni yechibsiz. Men ana bu kommentariylarni men qabul qilaman. Lekin boyagi meni onamdan, otamdan haqorat qilib, oyoq osti qilib, juda qo'pol gaplar bilan men halol insonlarning farzandiman, men halol tug'ilganman, yaxshi tarbiya topganman. Anaqa yomon kommentariylarga men hayol fikrim ham bo'lmadim, lekin erim shu narsalarga jahli chiqib ketaveradi. Men u yomon kommentariy, men yaxshi tanbih berganlarni men qabul qildim, men endi bunaqa xato qilmayman. Men endi juda o'ylab ish qilaman. 7 marta kes desa, men endi 45 marta kesaman endi. Xo'p, o'zi yaxshi kommentariy yozayotganlarga fikringizcha? Yaxshi kommentariylarni ham o'qidim. Biz bu qizni san'atini bilamiz, bu axir hazilkash komediyani, mana shu o'qimishli odam bilan o'qimishsiz odamni yozuvida farqi bor-da. Hammasi ham o'qiganlar, mana yomonlab yozganlar ham ichida ziyolisi bor, o'qimaydigani bor. Yo, o'qigani bor, o'qimagani bor va o'qimagani ham. O'qimagani ham bor-da. O'sha yaxshi kommentariy yozganlarga men katta rahmat aytaman. O'sha kommentariylar, o'sha yaxshi kommentariylar meni hozir oilam ushlab turibdi hozir. O'zi meni erim meni sevadi, yaxshi ko'radi. Jamana gentleman emas, romantik emas. Surxondaryoni bir qo'pol palvon yigitlaridan. Erkak ekan bo'ldi, qilamiz. Ha. O'zi bittagina bitta sevgi bor edi oilamda. Ha, o'sha sevgi ham yo'q bo'lib ketdi. Yo'q bo'ldi. Yo'q bo'lmagan. Oilamda, oilamga kirib chiqishi, bola chaqam bilan, men bilan bitta dasturxonda o'tirishi nimani evaziga, o'sha yaxshi kommentariylar evaziga bo'lyapti. Ya, u sevgi yo'q bo'lmagan, azgina shu hayotda o'ng'ir-cho'ng'ir joylari kelib qolgan, undan vashiq o'tiraman. Haqiqiy surxondaryoni yigitlari ayol kishini juda ham to'g'ri qabul qiladi va simbolisiz haligi ikkinchi xotini yoki haligi ashuladagidek ikkinchi muhabbat emas, haqiqiy ayolisiz, farzandlarni onasisiz. Va ismlari nima? Abdunazar. Abdunazar akamizga aytamiz, bu bugun intervyu qotganligimiz uchun emas, Huvaydoni u nafaqat u yigitga, umuman erkaklarga nisbatan munosabatini ichida siz bilib oling, qolgan hammasiniki axlat sizga nisbatan munosabati eng yuqori, oliy darajada turadi. Men qaysidir ma'noda sizga turmush o'rtoq bo'lishlaridan avval bilaman, bu qizimizni oliygohda birga o'qiganmiz, oliygohdosh bo'lganmiz, shuning uchun ham aytolayman bu qiz haqida
Hiç kaçan ben buram bir yigit ben yapmış duruyor neyim korumayan ben. Ve komentar yazıyorlar. Hazır bir insanı ettik okuyan, okumayan diyen gibi yapardık. Yakşı komentar yazıyor. Sağabili işler kılış için, yakşı ameller kılış için. Okuyup taşa şartmaz. Okumasından hem zor komentar yazı, zor münasebeti buluşu mümkün bu gelip bar. Yani de demek ki ben ki bitti ailenin bizlik geçtiği sebep buluyordukken uşa yaman komentar yazı bu gelip komentar ile tuğla bulguluşlar mümkün. Uyanı komentar yazılıyam. Şunun için yani uzayla bilesle müracaatım şuna ki yakşı komentarları yazıp bu kız yine bir çıksın. Uz video kılıp meyli çötki tövüden bir başlıyordan biz ailemizle bakliyip bize ne işte farzantiz var? Turtta. Sakız da buldu farzantımda mahtanıp çıksınlar. Şey yakşı masabat bula diyeyim. Yani, komentar yazıyordukken de hükü yazıyordukenler içi de birinci Mart'ta mı siz şuna kadar komentar yazıyordunuz? Ağır ege. Birinci Mart'ta ona kadar. Uzumu kuttu köçede kıyımsız yürgen de tasavvur kıldım. Yine yerim bir kopal bu seyem eytemem bir erkekler orasından of çıkıp gitken de bu oldu da. Çıta yomman bu oldu. Hani tasar kanakı boyan kuruyorsun. Mene yelkemde mene vilayetimi şahını tuttu. Turtta farzantımı şahını tuttu. Erimi şahını tuttu da. Anşun asrar. Uzu kıyın eken sanatkar ayarlıge cüda kıyın eken. Kamil canı timboli. Ha cüda kıyın eken. Ko'pchilik telefon qiladi, meni qizim shogirdlikka oling, meni qizim qizchalar keladi shogirdlikka oling. Nima qilasan, yosh ekansan, boshqa kasb tanla deyman. Bitta yaxshi hunar egallar dedim. Jo qiziqsang, bitta ikkitadan chiqib tur mana televizorda, lekin kasb qilma buni deyman. Juda ayol uchun qiyin. Men endi bu savol bermasam bo'lmaydi, chunki voqea bo'lgan manzil aniq. Ya'ni Milliy telekanalda bo'lgan, Milliy telekanaldan qandaydir bir himoya qilishdimi sizni? Milli kanaldan o'sha Ayub degan yigitimiz, o'sha ko'rsatuvda prodyuseri o'sha meni Shohobiddinov. Ayub. Yo, yosh bola u. Yosh bola boshqa. Men o'sha haqida biroz gapiray. Ayub o'zi ko'rinishdan yo 18 yo 20 yoshli bolaga o'xshaydi. Yoshini ham bilmayman u bolani. Qarang, shu yoshda qarang, qanaqa katta-katta konsertlarda ustida ishlayapti, o'ylayapti, institutda o'qiydi. Ana shunday bolalarni ham xalqimiz sindirib qo'yapti-da, u ham tushkunlikka tushib qoldi meni deb. 30 yoshga kirgan erkaklar ishsiz yuribdi. Xotinini tug'dirishga tug'dirib qo'yadi-yu, boqolmay yurgan ota-onasiga hali ham o'sha og'irligini tashlab yurgan bolalar bor-da. Av shunaqa bolalar ko'rasiz, men ofitsiant yigitlarni qarang, yosh-yosh ota-onamga og'irligim tushmasin deb bechoralar qancha mehnat qiladi, ham mehnat ham tuhmat ekanda. Aybjon ukamga katta rahmat aytaman. Uni ham niyati toza edi, xalqni ko'nglini olish edi. Xalqni ko'n. U endi ular mashhurlar kela olmadi bir kun oldin repetitsiyaga. Agar kelganida balkim chiroyli bo'lib ketarmidi. Xo'p, demak, sizga hech qanaqa yordam, hech qanaqa himoya qilishmadi. Misol uchun, ya'ni bilmoqchimanki, kanal siz bilan hamkorligini davom ettiradimi undan buyog'iga? Men majburman hamkorlik davom ettirishga. Nega? Chunki o'sha yerdan non yeyapman. Tushunarli. Demak, bu holat bo'yicha sizga yo bo'ldi endi chiqmaysan yoki taqiq deyishmadi. Yo, unaqa deymadi. Kanalga gapiradigan gapingiz bormi? Yo, kanalga gapiradigan gapim yo'q. Xo'p. Endi yana bitta narsa qiziqqanman men hozir internetda ham muhokama bo'ldi. Muhammad Ziyoga bu narsa etilmagan degan gap. Ya'ni ogohlantirilmagan degan gap bo'ldi. Shu gap qanchalik haqiqat? Siz xabaringiz bormi yo'qmi? Yo'q, unga menga aytman, so'raganimda aytdim. Biladi, biladilar, aka biladilar dedi. Biladimmi dedim, ha? Chiqqanimcha ham o'sha kuni ham 3-4 marta so'radim. Aytilgan, opa, xavotir olmang. Prikolni raqs bo'ladi deyilgan deb aytildi. Aytilgan dedi. Lekin videoda u unaqa meni xabarim yo'q dedi. Biz ularchi hozir mana ko'p san'atkorlar administratori bor. Administratoriga aytilgan deyildi. Endi ular o'zlar telefon ishlatmaydi-da ular. Bilmasam endi. Shaxsan o'ziga aytganmi? Lekin administratorga aniq aytildi. Administratorga aytildi degani bu unga aytildi degani yo'q. Endi hozir telefonni olib o'zi gaplashsin bo'lmasa. Xo'p, keling bir ijodingizga, bir boshqa narsalarga o'tishdan oldin bitta narsa aytmoqchiman. Shunaqa imkoniyat beringin, balki hamma o'ziga yarash xulosa chiqaradi deb tomoshabin ham. Muhammad Ziyoga murojaatingiz bormi? Uzr so'rayman o'sha yigitdan. Siz soruyorsunuz. Çünkü o yaş bolada, o yaşlı kıp koydu o, deyip oylayma.
Nima uchun uzr so'rayotganingizni bilasizmi? Bilaman. Masalan, mana so'rayin nima uchun. Lekin rostdan ham o'sha qiliqlarimdan uyalib ketgan bo'lsa, rostdan ham agar meni qilig'imi deb uyalib ketgan bo'lsa, men kechirim so'rayman, uzr so'rayman bo'ladi. Bu hali hozirdan o'sha qilib turganlik kechirim so'ratdi demasin, o'zingizni xatolaringizni kechirim so'rash. Men o'zim men aytdimki, o'sha kuni yo'q chiqib uzr so'ramoqchi edim. Chunki men juda qo'rqaman birovni ko'nglini ortib qo'yishdan. Mayli, unda ayb bo'lsa, menda ayb bo'lsa, men endi yosh bolada u. Hali bunaqa to'siqlarga uchramagandir. Uzr so'rayman. Rostdan uzr so'rayman. Men bu yerda nimadir yutish, unaqa narsa yo'q. Tushunarli. Men o'rtoqlar. Men keyinchalik mana baribir qayga borsa qaydadir gap bo'ladi baribir. Yana o'sha opa mana shunaqa yelkam siladi, unday qildi, bunday qildi degan gaplarni aytmasa bo'ldi. Tushunarli. Mana shunaqa gap so'zlar, kelishmovchiliklar intervyulardami, to'y hashamdami, konsertdami yana yuzma-yuz ko'rishilganda baribir kelishib ketiladi. Lekin bir narsani aytaman, birovni oilasiga ta'sir o'tadigan qilib yozayotgan kommentariyachilarga yana ham murojaat qilmoqchiman. Buni farzandlari bor, farzandlari kelajagi bor, turmush o'rtog'i bor. Yana bitta narsani aytaman, Allohning qahridan qo'rqinglar. Emuzikli bolasi bilan ko'yni orib, dili orisa, yo avariyada yo boshqa narsadan bir tishkas etib qolishi mumkin. U unday deb qarg'amaydi. Ko'ngil olishi mumkin-da insonda. Savollarimizni davom ettiramiz, takroran aytamiz, intervyu Chotka TV'da bo'lyapti va albatta Volidam restoranida. Va albatta biz savollarimizni davom ettiramiz, xoyda. Mana shunaqa ishlar bo'lgan, bunga o'xshagan boshqacharoq bo'lgandir bu holatlar, lekin siz uchun hayot nima edi-ku, bugun nima ekan deb tushundingiz bugunga kelib. Men o'yladim-da, o'sha kundan beri o'yladim-da. Ayollar bekordan bekorga qo'pollashib ketmasa ekan dedim. Bekordan bekorga bir nima deydi bir ayollar hozir yomon bo'lib ketyapti, ayollar unaqa bo'lib ketyapti. O'sha Yulduz Ismonovani qo'shig'i borki, ko'zingni och dedi. Qop ko'targan ayol deydiki, bekordan bekorga emas ekan ayollar o'zidan o'zi yomon bo'lib ketmas ekan. Men endi bundan keyin bezlashib qolamanmi? Bilmayman. Ruhiyatingiz yo'q bu narsa. Endi bunaqa yana bir shunaqa zarb bo'lsa deb ketib yuborishim mumkin. Balkim. Unaqa vaziyat qaytib bo'lmasin-ku. Bekordan bekor ayol yomon bo'lmas ekan. Uni yomon qilishar ekan. Men hozir na turmush o'rtog'imdan, na atrofimdan rag'bat ko'rmayotgan, mehr ko'rmayotgan, e'tibor ko'rmayotgan ayolman. Men shular hammasiga chidayman. 4 ta farzandim bor. 4 ta uni ham sahnada katta qildim, ko'tarib yurdim. Shu dadasi qarab turing, yo'msa birovi ushlab tur demadim. Shuning birov og'irlikka tushmasin, o'zim bolam ko'tarib yuring. Men agar dadasi mana buni ushlab turing, mana shuni 2 soatlik syomkam bor desa, men erkakman deydi. Yo'msa bog'chaga borib olib keling bolalar desam, men erkakman, erkak kishi bog'chaga borib bola olmaydi. Ayol kishi ko'nadi hammas. Mensimaslikka ham ko'nib ketadi, erini boshqasi bilan yurib ketishiga ham hamma narsaga ko'nib ketadi. Lish bishi bolalar tirigitim bo'lmasa bo'ldi deydi. Ayol kishi yana bir marta aytaman, o'zidan o'zi yomon bo'lmaydi, o'zidan o'zi yomon yo'lga kirib ketmaydi. Sal e'tibor bersa, erkaklar hurmat qilsa, yo'llarda ham mana mashinalarda yurganingizda ham ayol ekan, palon ekan, uyingda o'tirmaysanmi? Mana shunaqa qo'pol gaplar eshitib turgandan keyin bezlashib ketaveradi odam. Agar meni erim qo'y ezilma deb meni yonim olganlarda balki men bu yerga kelib o'tirmasdim. Menga erim tushunsa bo'ldi, qolganlar gap so'zi o'tib ketadi hammasi. Yana qaysidir rolim bilan yana mehr qozonaveraman. Xo'p. Sizga tegishli emas-ku, lekin shu mavzu o'rnida kelib qolganicha aytmoqchiman. Ayol kishini o'zidan o'zi yomon bo'lib qolmaydi, ta'sir tashqi ta'sir kuchlar orqali degan ma'noda aytasiz. Yana bir mavzu jamiyatimizda bu bor mavzu bo'lganini so'rayman. Siz ham 4 ta farzand, 4 ta onasiz va turmush o'rtog'ingiz bor. Erini yomonlaydigan ayollarga fikringiz qanaqa, munosabatingiz qanaqa? Shu bor-ku jamiyatimiz shunaqa. Qatki borsa, mani erim yomon, nomni men sizni yomonlaydi demoqchi emasman. Shunaqa ayollarga fikringizni bilmoqchiman. Chunki ba'zi xolimiz bozorga, hali odamlar bor joyga boramiz-ku, o'shanda birdan nolib qolishadi yoki xuddi shuni aksi ham bo'lishi mumkin.
Xotinini ham oladiganlar ham bo'lishi mumkin. Bor, bor. Bitta narsa hayron, billa nikohdan o'tib, zakistan o'tib yashaydi. Farzandlar tug'diradi, farzandlar tug'adi, boqadi, o'sha erkakdan, o'sha ayoldan tug'iladi. Keyin bir-birini yomonlab yuradiganlar bo'ladi-da. Shu nimaga shunaqa deb o'ylaysiz? Sabab. Ya, hamma ma'lumchi shunaqalar. Hamma. Mana o'zim yangalarimdan ko'ramanki, shunday yerlarni unaqa unday qiladi, bunday qiladi, bir so'm pul top kelmaydi, bir narsalar deydiki misol uchun. Ichadi, shifoxonaga uradi deydi. Endi borgapti, kimgadir aytmasa ayolim meni toshtanmasga aytish kerak-ku. Erkaklar ham shunday. Mana ayol kishi mana yomonlab o'tirgan payt eri kelib qolsa, "Voy, dadasi" deb yugurib turadi o'rnida. Shunaqa. U endi bo'shalish kerak ayol. Ayolda chunki u kimgadir javrash kerak, yengilgina bo'lar. Endi erkakcha. Erkaklar ham endi chindan yomonlamasa kerak. Masalan, men erim meni yomonlaydi. Endi qarindoshlarim, meni qarindoshlarim kelib qolsa, "Men singlis sizda emasda, opa. Mana bunday qiladi, bunday qiladi" deb meni ham yomonlab ketadi. Siz sira chut qilasiz uni qarindoshlarga. Balki ular ketadi, "Yo, men qila olmayman uni. Ular meni yib qo'yadi." Ya, ular ketgandan keyin dadasi nima yomonladingiz meni? Onamga meni yomonlab qo'ydingiz. Ammamga meni yomonlab qo'ydingiz. Ya, ular ko'zi tegmasin-da deb qo'ydim deydilar. Nima yaxshi bo'lar ekan. Yo, o'zi umuman haqiqatan ham erini yomonlab yukursam, o'ziga o'zaro kelishib bo'ldi, biz rozi biz. Bo'ldi. Yashamaymiz, gap to'g'ri kelmay qoladi. Keyin chiqib olib yomonlaydiganlarga nima deysiz? Boya aytganingizdek, o'qigan bor, uqqan bor deysiz-ku. Agar o'zini bilgan ziyoli odam bo'lsa, u ko'cha kuyida ajrashib ketgan bo'lsa ham yomonlamaydi u. Ayoli haqida gapirishni ham xohlamaydi ular. Boyagi o'qimagan ayol erkaklar obro' topish uchunmi? Men shunaqa deb o'ylayman. Xotinimni bitta urib ko'chaga haydab yubordim dedi, o'ziga o'zi fikr qiladi. Hozir men eshitgan odam, "Voy, u zo'ro erkak ekan-da, mana erkak ekan" deb obro' ko'tariladi deb o'ylaydi. Agar uni aqlli odam eshitib o'tirgan bo'lsa, u bilan o'zi munosabatni uzoqlashadi. Chinali, xo'p, mana shu er-xotin munosabatida aktyor, aktrisa, xonandalarga biroz qiyinroq bo'ladi. Hozir aytdingiz, mana qiyin etapdan o'tdim deb. Lekin mana shu oxirgi internet tarmoqda bo'lgan munosabatdan keyin, san'atda yurish menga emas ekan degan fikr o'tdimi? Kechib yorasham, niyat bo'lmadi. Men qachondir san'atdan ketaman. Faqat yorug' yuz bilan ketaman. Men bu ahvolda sharmandalarcha ketmayman. Unaqa narsa xayolimga ham kelmadi. Lekin necha yillardan beri o'ylab yuribman. Xudo xolasa, san'atdan ketaman, faqat yorug' yuz bilan. Xo'p. Hozircha ketmayotganingiz sababi va ushlab turgan narsa nima-yu? Keyinchalik ketishingizga nima uchun yoki kim uchun ketmoqchisiz? Meni tomoshabin ushlab turibdi. Tomoshabinni olqishi. Qo'pol bitta misol borki, eshitgansiz, san'at bir narkotikka o'xshagan narsa degan narsa borki. U xalqni olqishini, xalqni kulgusini, xalqni rag'batini eshitganingizdan keyin bu menga og'ir. Men tasavvur qilib ko'rganman, biz turmush qurganimizga 12-13 yil bo'layotgan bo'lsa, dadamiz har oy emas, har kuni aytadi, "Qo'y, qo'y" deyveradi. Dadasi undan ko'ra, "Mayli, men siz uchun men erkak kishini aytgan qilish kerak-ku, endi bu dinimizda bor narsa-ku. Qilgim keladi aytganlarini, lekin bu tomonini o'sha olqishladi. Men yo'lda yursam, men bu narsaga erishganimdan juda xursandman. Men bunaqa kunlar keladi deb o'ylamaganman. Shunday qo'limdan ushlab onaxonlar, opa singillarimiz ushlab olib, uylarimgacha gullar ketiribdi. Shunaqa, agar men juda qattiq ezilsam, men sizni nimalaringizni, konsertlaringizni ko'raman, sizni o'ynagan spektakllaringizni, sizni videolaringizni ko'rib, o'zimga kelib olaman" deydi. Mana shunaqa rag'batlar eshitsam, men voz kechish qiyin qanaqadir, bilmayman. Ikkinchisi tirikchilik. Endi men yoshim 40 ga yetdi, men endi hozir boshqa kasbni tanlashim uchun yana 10-15 yil harakat qilishim kerak, уже 55-60 bo'lib qoladi. Xo'p. Ketishi sababi nimadan? Ketishim sababi shu, erim xursand qilaman. Qachon bo'ladi u?
Nasib xudo xolasa. Men umid berib qo'yaman, bir surok berib qo'ying o'zingizga ham. Qachon shu ishni qilasiz? Ay, o'ziga aytganman, lekin buni hozir sizga ayta olmayman. Ha, xo'p. Mayli, bugun san'atda yurganlar haqida, san'atdagi ayollar haqida gaplashar ekanman. Yana bir narsaga alohida e'tibor berib ketishni xohlagan bo'lardim. Sizga tegishli bo'lgan joy borligi uchun, ya'ni komediya janri, umuman o'zi qiziqchilik, komediya janrida ayol kishini ishlashligi qanchalik to'g'ri? Siz uchun qanchalik to'g'ri? Yo, misol uchun men uchun to'g'ri noto'g'riligini agar mendan so'raydigan bo'lsangiz, men aktrisalarni, o'sha komediya janrida ishlayotganlarni komediya janrida qabul qilaman, san'at sohasidagi odam sifatida. Lekin shaxsiyatga o'tadigan bo'lsak, misol uchun shaxsiy fikrim aytadigan bo'lsa, mana ayolim unaqa rollar o'ynashni men xohlamagan bular, bu menimcha mana hech qaysi erkak xohlamaydi. Menga bironta bir erkak aytmagandek xotinim zo'r yumorist bo'lgan deydi deganini bilmayman. Nega qoralashadi, uni ham tushunmayman lekin. Lekin eng qizig'i o'sha yumorist ayollar, o'sha qiziqchi ayollar o'sha gapirayotgan bolalar mazah ko'radi. Lekin siz hali o'ynatmadingiz xotiningizni. Lekin meni erim atrofidagi birga ishlaydigan erkak insonlar men mana shu ayolingiz muxlisiman deydi. Oilaviy muxlisim. Keliningiz ham ona ana xotinim ham juda yaxshi ko'radi. Zo'r ayol. Mazza qilamiz shu komediya rollarini ko'rib deb ularga nima deydi? Nima bergan? Xursand bo'lganlar. Bunaqa kelib aytar xotin deydi, "Men seni mana shu tanirkan, oilaviy muxlisni tanishtir deyapti" deb menga faxr bilan gapiradi. Xo'p, qarang, ayollik mas'uliyati deganda nimani tushunasiz va bugun siz mas'ulsiz, to'rtta bola uchun mas'ulsiz. Uni boqib katta qilishda emas, uni kelajagiga ham mas'ulsiz, qiladigan ishlaringiz, qilgan ishlaringiz va erni to'rtta ulpatini oldida obro'siz bo'lib qolishligiga ham, obro'da turishligiga ham mas'ulsiz. Ana o'sha meni yetaklab keldi-da berdi. Endi bu sizni aktrisalaringizdan kelib chiqib aytilyapti. Endi kattaroq, kengroq qaraylik. Bugungi o'zbek mentalitetida, o'zbek jamiyatida ayol nimalarga burchdor va mas'ul, javobgar? Sizning qarashlaringizda nimalar degan bo'lardingiz bugun ayollarga? Ayollarga oilani shanini asrashni so'rardim. Nimalardan? Kimlardan? Hamma narsadan. Biroq to'g'risida hozir yaxshi gapirib ham bo'lmaydi, yomon gapirib ham bo'lmaydi hozirgi vaziyatda. Oldin 40 yildan 40 kunda qaytsa, hozir 4 sekundda qaytyapti. Men doim qoqilaman, kimgadir yaxshilik qilmoqchi bo'laman, unga zarar yetkazib qo'yaman. Shunaqa. Men bitta narsadan xursandmanki, Surxondaryoda shunaqa, boshqa joylarda ham bordir, endi men bormaganim uchun bilmayman. Surxondaryoning kelini bo'lganim uchun bilaman. Mana erkaklar o'tirganda uyda mehmon bo'lib, ayol kishi choynaga ham ko'tarib kirmaydi. Ayolini ko'rsatmaydi begona erkaklarga. Mana hozir ham boshqa joylarda ham bordi, endi ular ham hozir qo'rqib ketaman, yomon kommentar bizada ham shunaqa demasin endi. Hozir ham mana xudoga shukr 1 yil bo'ldi uyli bo'lganimizga. Shu paytgacha kvartirada yashab, bitta bir xonali uyga zor bo'lib yurgan paytlarimiz bo'ldi. Hozir ham uyimizga o'sha dadamiz oshnalari kelsa, o'sha men san'atkorligimni unutaman. Yilib yugurib xizmat qilaman, lekin kirmayman oldilariga. Erkaklar oldi, o'sha dadamiz o'zi chiqadi, o'g'lim katta bo'lib qolgan, choy olib kiradi, qoshiq olib kiradi, ovqat top kiradi. Endi mana oilada qanaqa tarbiya bo'lsa, ayollar oilada mana farzandlaringiz ko'cha-kuyda shu narsani aytib beradi. Og'iz bilan aytmaydi, qilig'i bilan aytadi. Buni tarbiyasi unaqa, bunga ona mas'ul. Bunaqa tarbiyaga. O'sha er-xotin gaplashganda bolalar qancha darajada yiroqroq o'tirishi, nima qilishi. Men faqat sana artistman, men sahnadaman. Syomka jarayonida aktrisaman. Men ko'cha-kuyda, bozorda, uyda men onaman, rafiqaman. Bir ayolman. Hozirgi beradigan savolimni o'rinli deb bilishadi tomoshabinlar deb o'ylayman. Bugungi kunda diniy qarashdagi ulamolarimiz ham, huquq-tartibot organlarimiz ham, mahalla kuyi ham asosiy jamiyatimizdagi og'ir yara bu er-xotin o'rtasidagi ajrashib ketilayotgan holatlar. Juda ko'p muammo bo'layotgan narsalar, hattoki teatrlarimizga ko'chgan bu narsalar, rollarga, filmlarga, seriallarga ko'chgan bu narsa, o'sha narsadan qaytarish targ'ibi. Bugun erkak kishi bilan ayol kishini ajrashib ketilishligiga
Kim aybdor deb o'ylaysiz ko'proq? Meni bitta monologim bor. Eting. Erkaklar eshitmaylar. Ayollar sezyapsizlarmi? Erkak zoti kerak bo'lmay qolyapti. Yana hammasiga emas. Hamma erkaklarga tegishli emas bu. Sezyapsizlarmi? Erkak zoti kerak bo'lmay qolyapti. O'zlari aybdor bunga. Dadasi uyda un qolmabdi. O'zing olib kiy. Dadasi bolalar mazasi o'zing olib bor. Dadasi o'g'ilchansini o'zing bor bunda kestirib kiy. Dadasi o'zing qi, o'zing bor, o'zingga nima bo'lgan degandan keyin hamma yukni ayol o'z zimmasiga oldi. Qo'y hayshi ko'cha-kuyda ishlab yuribdi. Bolam chaqam deyapti uyim. Topib kelyapti-ku. O'zim qilib qo'ya qolay deb hamma narsani o'zim. Ne qarasangiz hozir metroni ham ayollar boshqaryapti. Katta-katta kranlarni qurilishlarda ham ayollar. Bundan bir 20 yil oldin bitta ayol mashinada o'tirgan rul unaqa mashina haydayotgan ko'rdi, bu ayol mashina haydayapti deb ajablanardi odamlar. Agar shu ketish bo'lsa 15 yildan keyin ana erkak mashina haydayapti. Qala, buni o'zi sababchi. Agar zurriyot qoldirish uchun erkak kerak demasak, uni ham meditsina boblayapti. Biz viloyat konsert yurganda shunaqa o'zi kuldiryapsiz. Ana shunday ayollar yig'lab o'tiradi. Monologi o'rtoqlar bular. Bu monolog bu. Men bu monologda nima sabab bo'ldi, tug'ildi bu. Shunday ayollar dardini eshitsangiz borki, ichadi erim deydi. 3 bolam bor deydi, o'zim boqaman deydi. Kimadir uyini borib tozalab keladi, ekin-tekinini qilib beradi. Yo'msa teplitsalar degan nimalar chiqdi issiqxonalarda. 300 ming oylik uchun bir oy har kun ishlaydigan ayollar bor. Oyog'idan zax o'tib, bel og'ri, ich to'la dard. O'tda shomallagan, umuman bir tuz bosib ketgan butun tanani o'zi uchun sarflamaydi, farzandi uchun sarflaydi. Ana er yotadi kuni bo'yi. Xo'roz urishtirib, nos chakib, aroq ichib. Hamma shunaqa erkak demoqchi emasman. Qoyil qoladigan erkaklarimiz bor. Qoyil qoladi. Oilam, bolam, chaqam deydigan bayramlarda, misol uchun bayramlarda bolalarni xursand qiladi, toqqa olib boradi, boshqa davlatlarga olib boradi. Men eshitib hayron qolaman. Kel xotinini onalarigacha, opalarigacha sovg'a beradigan erkaklar eshitdim men. Tasanno devoraman o'sha erkak. Qoyil qoladigan mart erkaklarimiz ko'p. Lekin mana bunaqa oilani tashab qo'yadigan, o'ylamaydigan, yana o'tib boya aytganingizdek chiqib olib xotinni yomonlaydigan, otam majbur qildi, shunga uylantirdi-da, men ko'nglim boshqada edi deydiganlar ham bor. O'shandan tug'ildi bu, hamma erkakka taalluqli emas, ayrimlariga. Agar indamasa, borib shunday bo'lib qolar. Erkak zoti kerak bo'lmay qolar keyin. Qo'yda bitta yomon tarafini, 3 yaxshi tarafini aytib beringiz. Nima qilasiz ki? Botam ajrashib ketamizmi? 3 yaxshi tarafini, bitta yomon tarafini aytib beringda hamma. 3 yaxshi tomoni meni sevardilar. Bitta yaxshi. Sevar g'ayib qolib. Meni ko'rgisi kelib turardilar faqat. Ko'zini oldida bo'lsam bo'ldi. O'tirman erga deb ularni. Ana shu narsalari yoqardi. Bitta bo'ldi. Ikkita. Bo'lmasa bitta, ya'ni eng yaxshi tomoni meni sevganlar uchun, meni yaxshi ko'rganlar uchun meni san'atimni tushunib, mana shu yo'lda yurg'izib qo'ygan. Faqat yuzimni yerga qaratmasang bo'ldi degandilar. Ana uchta so'z yaxshi taraf, bitta yomon tarafchi. Bitta yomon tarafi onasi deb chaqirmaydi. Nima deydi? Ohoy deb chaqira. Ohoy? Ohoy deydi. Xo'p. O'yam bunday qaraganda yomon tarafi emas. O'zi bunday qarasam yomon tarafi yo'q ekanim. Yomon tarafi yo'q ekan. Siz aytgandek boyagi haqiqiy jaydari erkak. Mehr, muhabbat, romantika degan narsa yo'q bizada. Sovg'a, salom. O'zlariga ip ko'rmaydilar, bilmayman. 8-chi marta bir gulob keldi. 12 yildan beri. Bitta gulob keldi 8-chi marta. Uni ham bera olmadilar menga. Qizimdan beri vardı. Onanga berib qo'y dedi. U qanaqa, u g'urur emas, u qanaqadir uyatmi, bilmayman. O'rtoqlar, Huvaydo yolg'onchi ekan.
Nimaga? Aldoqchi ekan. Nimaga? Eri sevardi, bunaqa qilardi, deyapti. De keyin podarkalar ham bermaydi, romantika ham yo'q deyapti, lekin qiz orqali bo'lsa ham romantika urib qo'yibdi-ku. Yo'q, bu bayram ko'rsatuvidan oldin berildi-da sovg'a. Endi undan keyin hali 8-chi mart kelmadi-yu, o'tib ketdi bitta 8-chi, keyingi 8-chi martgacha hali qancha imkoniyatingiz bor siz uni vayva chiqib olishga. Endi bitta narsani aytaman. O'sha qurib ketgan bo'lsa ham tashlamadim, turibdi. O'rtoqlar, men mamlaka imkoniyat bermasam iloji yo'q. Hozir 4-ta bolani tug'dirgan, sizni sevgan, sizni haliyam turmush o'rtog'ingiz bo'lib turgan. Men u erkakka juda ham hali nima deydi, mard degan so'z aytgan bo'lardim. Ko'tarish, ayolni sahnaga chiqqandagi bo'lgan rollarni, unga bo'lgan munosabatlarni va xalqiga davr shunaqa u sevadi, boshqa gap aytmayman. Chunki agar sevmaganda allaqachon ketib borardi, lekin u yashab kelyapti. Keling, sizga imkoniyat beraylik, eringizga aytadigan gaplaringizni ayting, sevgini izhor qiling, boshqatdan 12 yildan keyin yengillik abnavit qoringlar bitta sevgini. Uyaladi. Siz uyalasizmi? Yo'q, men uyalmayman. Marhamat. Demak, cho'tki tavada Huvaydona eri uchun bo'lgan qalbdagi so'zlari. U erkak kishi jaydar erkak bo'lgan taqdirda ham yuragi bor, qalbi bor. Chunki 4-ta bolasi bor uni va o'shani tug'ib bergan, 4-ta bolani katta qilishdi, yonda yon ilk merga turgan ayoli bor. Men har kunimiz, har zamonda tez-tez aytib turaman sevishim dadasi. Meni kechiring. Meni mana shu, agar shunaqa narsa shov-shuv bo'lib ketsa, mana shu darajaga yetib qolsa shu voqea, men o'zim taklif beraman. Dadasi mana voz keching deyshti. Qachongacha? Qachongacha meni orqamdan yomon gap eshitasiz? Men charchadim sizni uyaltirib yurishdan charchadim. Nima qilay, san'atdan ham voz kechmayman, sizdan ham voz kecholmayman. Bittasini ham tanlolmayman. Lekin bu gaplarni yuziga aytolmayman. Meni to'ldirib turgan, meni xoyda qilib turgan sizsiz. Boringizga shukr dadasi. Sizni yaxshi ko'raman. Juda yaxshi ko'raman. Sizni qanchalik yaxshi ko'rsam, san'atim ham shunchalik yaxshi ko'raman. Qachondir siz uchun voz kechaman san'atdan. Lekin hozir avjidaligida tashab keta olmayman. Bolalarimizni yaxshi yetishimiz kerak. Yaxshi joylarda o'qitishimiz kerak. Hozirgi zamonda er ishlab, bir kishi ishlasa bo'lmaydi hozir. Birga ishlashimiz kerak. Farzandlarimiz zo'r inson qilishimiz kerak. Olim qilishimiz kerak. Mu'min qilishimiz kerak, saxovatli boy qilishimiz kerak. Men bilanligingizdan xursandman. Siz tursangiz bo'ldi meni yonimda. O'rganinglar o'rtoqlar, ayollar eringizga shunaqa munosabatda bo'lishi, gap bo'lishim kerak. Niyatlari chiroyli, niyatlari pok ekan. Amin deb qo'yinglar, chi bo'lmasa tomosha qilayotganda. Xo'p. Xo'yda rahmat kattakon. Barcha farzandlarini ayoli bilan birgalikda yoki bo'lsa turmush o'rtog'i bilan birgalikda katta qilayotgan erkaklar nomidan, o'z nomimdan minnatdorchilik bildiraman. Xo'p, keyingi beradigan savolim sizga orzu va bolalik haqida. Bolaligingiz haqida gaplashishim kelyapti va bolalikdagi orzularingiz qanchalik edi, qanchalikka yetdingiz yoki umuman boshqacha bir orzularingiz. Men bitta gap aytaman, negaligini bilmayman, lekin to'g'risini aytaman. Men biron bir ko'rsatuvdami, biron bir narsadami chiqqanimda sizni ko'rish, yo'q, shunaqa obrazni ko'rganmanmi? Negadir men sizni doktor degan fikrga kelaman-da. Taniyman, bilaman, siz kasbingizni doktorlikka o'xshataman. Aktris sifatida ko'raman, bilaman aktrisalikni, lekin nega shunaqa ko'raman? Balkim shunga o'xshab, balki bolaligida orzu boshqacha bo'lganda, hozir boshqachadir. Bolaligingiz haqida gaplashinglar, orzularingiz haqida. To'g'ri ko'rgan ekansiz-ku.
Ko'pchilik anaqa bir mayorlar formali bir mayorlarga ham o'xshab ketasan deydi, shunaqa rollar tushsa deydi. Meni bolaligim juda bir qayerda tug'ilgansiz, kim oilasida, qanaqa oilaga, jigarlar, yaqinlar haqida. Yaqinlarim. Nima Navoiy viloyati Nobahor tumanida Keskinterak qishlog'ida tug'ilganman. O'qimishli ziyoli oilani farzandiman. Dadam ham o'qiganlar texnik bo'lib, onam meditsina sohasida xirurg bo'lib ishlaganlar. Ona meni kasbimni tanlaysan dedilar. Chunki sabab men hamma yostiqlarga ukol qilib chiqardim. Shunaqa. Men san'atkor bo'laman deb hech ham o'ylamaganman. Men qishlog'imda bir nazardan chetroqda, e'tibordan yiroqda qizdim. Pumpaloqqina dadam shermati edim men. Chunki 4ta qizdan 3-chi qiz bo'lganman, 4ta qiz farzand bo'lganmiz. Men o'g'il bolacha, o'sha dadam Erkatoy o'g'il bolasi edim, Shermatim derdilar. Shu e'tibordan chetda edim. Men bunaqa kunlarni yetib uxlab tushimga ham kirgizmaganman. Shu bir sinfdoshim, "Sen artist bo'lsan, zo'r artist bo'lasan" degandan keyin o'ylab ko'rganman kasb to'g'risida. Haqiqatan ham artist bo'lsammikan dedim. Qarang, peshonamga yozilgan bu baxt bu xudo bergan ne'mat bu. Xudo berdi menga bu talantni. Imtihonlardan ham o'tib ketdim, byudjetlarga kirdim. O'zimni mahoratim bilan, talantim bilan, lekin ilmdan zo'r edim deya olmayman. Ilmdan o'sha o'zimga kuch berib o'qib, undan ham o'tib ketdim desa. Qishlog'imda shu nima deydi, o'sha men esimda qoladigan bir yaxshi kunlar unaqa bo'lmagan. Chunki qanaqadir bir o'zimni shunaqa bir xo'rlangandek, bir chetda yurgandek his qilardim o'zimni. Meni даже o'sha balkim xunuk bo'lib ketgandirman, bilmayman. Даже bir ikkita yigit sinfdoshlarim men bilan yillab gaplashmagan. Sababini ham bilmayman. Lekin hozir gaplashaman, so'rayman, aytmaydi lekin. Bilmayman nimaga aligini. Yo'q edimda, pastda hech kimni ko'zi yo'q, faqat ota-onam ko'zida ko'rayotgan bo'lsam kerakda. Lekin hozir yaxshi. Hamma hurmat qiladi, izzat qiladi. Avvalambor Xudoga shukr shunday kunlarga yetkazganiga. Hoydo hozir boshlig'ingiz haqida, orzularingiz haqida so'raganimda o'sha bolaligingizga so'zdan qaytdingiz-da, so'zdan. Til bilan qaytdingiz-da. Hayollar bilan, ruhiyat bilan qaytganingiz yo'qsiz. Men bir narsa aytmoqchiman. Hozir bo'layotgan, keyin bo'ladigan ishlarda, hattoki ichib yuradigan masalasi odamni ham yoki bo'lmasa biror bir stressga tushadigan odamni ham yoki narkotik bilan foydalanadigan odamni ham eng zo'r yechim manzili yo otasini borligi, yo onasini borligi, yo otasini yelkasi, yo onasini yelkasi. Ayol kishi uchun, qiz uchun. Sizga bugun u yelkalar kerak bo'ladi baribir, iloji yo'q. Chunki o'sha onangizga yetishingiz bani jigarlar bor, aka-ukalar, opa-singillar bor, lekin baba onachali eshitadigan, otachali eshitadigan, onachali, otachali siz bilan birga qayg'uradigan inson yo'q, tenglar bo'lmaydi hech kimga. Hozir yetdingiz, ota-ona o'tib ketganlar dedingiz, qo'msizsin baribir. Men hozir tomosha men aytadi hozir, "Ha, yig'latmoqchisan." Yo'q, unaqa emas. Chunki men o'zim yo'q, odamlarni, yo'q, onamlarni oldida o'tirsam bilmayman, qanaqadir ruhiy xotirjam his qilaman o'zimni. Muammo bilan kirsam ham, juda og'ir muammo ham bo'lsa ham o'tiraman. Eng qizig'ini aytib beraman sizga. Yo'q, ularni ishtiroki bilan, yo'q, ularni daldasi bilan o'sha muammo yechiladi. Har safar. Har safar yechiladi. Yo'q, shu aytaman, ularni ishtirokidagi yechim bo'ladi, yoki qanaqadir ular bilan gaplashib o'tirgandan keyin qanaqadir shu muammoimga qo'ng'iroq bo'lib yechim bo'ladi. Bu qanaqadir ilohiy narsa, Alloh tomonidan berilgan narsa, imkoniyatda. Bugun men afsus kimdadir bor, kimdadir yo'q, lekin siz qo'msiydigan paytlar ko'p bo'ladimi? Va mana shu holatlarda ham onangiz, otangiz bo'lganda, menimcha to'g'rimi? Bir marta. Bir martagina yaxshi ham otam ko'rmadilar degan narsa keldi. Yaxshi ham otam ko'rmadi. Men ota uchun qiz bolani shani juda yaxshi bilasiz. Ayniqsa o'zbekimizning millati. Qiz bolani shani. Meni dadam shunday o'zlarini kabinetchasiga kichkina televizorchada oldim, anaqa kaseta tiqadigan videolar borki, rahmatli Obid Asomov konsertlarda birga chiqqanimni, keyin ustozimiz Ortiq Sultonov konsert qilganda bizni yoshlarni qo'llab-quvvatlab ko'tarib konsert berganlarimizni kasetalarini olib qo'yardida. Kim kelsa, oshnalari keladimi, ittiyot begona keladimi, mana meni qizimni ko'r deb ko'rsatgan. U narsani farzand his qiladi, bunaqa baxtdi.
mana shu paytgacha mana endi ko'zga ko'rindim. Endi otam onam ko'rganda edi shular rollarimni. Ota onam shunaqa rahmatladi eshitsaydi. Ota onamga aytsamida ona bugun meni bitta xotin ushlab oldi. Shunda peshonamdan bitta o'pdi. Boringa shukr. Ota onangga rahmat. Seni ko'rib dardimni unutaman deganlarini aytsam deyman. Yo'msa mana onam qachon uy olasan? Qachon uy olasan? Deb uyli bo'lganimda onam yo'q, otam yo'q. Dadam, agar ko'p ishlamasam oddiy san'atkor bo'lib qolaman, ko'p ishlashim kerak. Mana endi farzandim tug'ishimiz kerak-ku, farzandli ham bo'lishimiz kerak-ku. Oilani butunligi, oilani faizi, baxti farzand bilan-ku. Men bolalarimga qaraydigan odam topolmayapman-da. Begona odam taklif qilsam, pul so'raydi, unga beradigan pulim yo'q-ku, dada. Ozgina shoshmay tur, men pensiyaga chiqib olay qizim. Pensiyaga chiqsam, o'zim qarayman sen bolalaringga. Dedi dadam pensiyaga chiqqan kunlar o'tib qoldilar. Nasib qilmadi. Eh, deyman mana hozir ham menga biroq qarash, qarovchi kerak. Dadam har esimga tushar shu gaplari. Bir marta eh dedim, yaxshi dadam o'tib qoldi. Mana shular ko'rmaganimda yaxshi bo'ldi dedim. Bo'lmasa hey, men dadam ko'ziga qara olmasdim. Dadam bilmayman siqilib qolarmidilar. Men dadamni bir kunda sochini oqarganini ko'rdim. Siz ko'rganmisiz? Biror odamni bir kunda sochini oqargan. Meni singlimni aldab turmushga berishdi. Aldaganini bilmaganmiz. Singlim, men o'zim bilaman, taniyman yaxshi odamlar deganiga berganmizda. Keyin to'ydan bu kunisiga singlim qochib ketgan kuyovda uyda. U bola kasal ekanda. Qo'yonchiq kasali bor ekan. Tuzalmas kasal ekan. Sochli to'y qilgan soat to'ydan keyin kelgan kuyovda qaynana, kuyovda ota-onasi keldida qizlar qochib ketdi, bilmaymiz nimaga dedi. U ertalabgacha dadam uxlamadilar. Bilmayman nima uchun dedi, qizlar qochib ketdi, bilmaymiz dedi, orqamdan bormalaring deb ketdi dedi. Otam ana shu tandirxonada eslayman, tandirxonada stolda mana shunday o'tirdilar. Bir kun o'tirdi. Sochlar oppoq bo'lib ketdi. Agar hozir tirik bo'lganda meni mana sharmandamda bilmayman nima bo'lardi. Erkak kishi ha deganda aytavermaydi-ku, bular ichiga yutadi. Meni artistlikka dokument topshirganimda, artistlik institutiga kirganimda, san'at institutiga kirganimda meni bobom eshitib, ungacha kutubxonachi bir narsa deb yurganlar. Meni bobom eshitib, dadam bilan 6 oy gaplashmaganlar. Bizada dadani akasini bova deydi. Amakim, katta amakim. Ha, endi bizada endi 6 oylab gaplashmagan. Chunki meni dadam baxtliligimni ko'rganda, dadam, men institutga kirdim, san'at institutiga kirdim, xursand bo'lganman. Endi qayt qizim deya olmaganlarda, men uni xafa qilib qo'yaman, yuragim siqib qo'yaman deb aytmaganlar. Lekin men bilmaganman 6 oylab o'zini akasi bilan gaplashmagan. Shular uchun ham balkim san'at tashlab keta olmasman. Men endi kirib ketdim ichkariga, ancha kirib ketdim endi. Xo'p. Onangiz munosabatlar qanaqa bo'lgan? Onam yig'laganlar, ona institutga kirdim desam, tashlab ke qizim deganlar. San'at artistlari er olmaydi-da, baxting bo'lmaydi-da deganlar. To institutni bitirib kelganimcha onam rozi bo'lganlar o'sha institutda yiqilib kelishimi, tashlab kelishimi xohlaganlar. Yani, lekin keyin xursand bo'lganlar televizorda ko'rib, birikda endi qo'ni-qo'shnilar qizingizni ko'rdik degan bo'lsa, balki o'shandan xursand bo'lgandir. Lekin bitta premyeraga onamni taklif qilganman. Shiringina armonim degan birinchi o'ynagan kinoyimda onamni chaqirganman premyeraga. Dedi onam aytdi. Endi premyera bo'lyapti, hamma sahnada tanishtiryapti, biz uchun baxtli kunlar edi, xursand, og'iz quloqda edi paytlar. Onam aytganlar, siz shuni bir kun televizorda ko'rardim, Esmeralda o'tib ketdi. Esmeralda o'tib ketdi deb aytdilar. Ota-ona haqida
fikirlerinizi eşitirken bir otanasını yaş görmeyen otanasını savunmayan adam bu mi diyor bu koyuyor. Lekin otanizge nimalar qilishni rejalashtirib ulgurgandingiz va qilgandingiz? Hech narsa ulgurmadim. Qo'lim kaltaydi. Men hozir baxt nima deganda, men baxt albatta bu oila. Baxt nima bilan to'liq bo'ladi? Yaqin jigarlaringiz sizdan yordam so'raganda, yordam qo'lini bera olsangiz baxt to'liq bo'lish o'shanda. Men ota-onam kasal bo'lib yotganlarida qo'lim juda kaltaydi. Yordam bera olmaganman. Bular endi yashamoqchi edi. Dadam 60 yoshida, onam 62 yoshlarda ketib qoldilar. Men endi hali endi. Endi qo'lim pul ko'rayotdi. Unda ham to'xta, men syomkaga boryapman, yangi ko'ylak olay deb. Agar o'sha payt to'g'ri ota-onamni sog'aytirish uchun hamma narsaga tayyor bo'lardim. Tirik bo'lganlarda hozir. Ota-ona. Men har kuni, har soatda sog'inaman ota-onam. U meni shermatim deganlar. Men uyga bora olmadim. Onam o'lgandan, onam 2 yildan o'tdi. Uyga bora olmayman. Onam yo'q, otam yo'q. Meni kutadiganlar ko'p. Otam o'rnini bosadigan yo'q. Babu ko'z qidiratdi. Joyladi, men bir de onam o'tirardi. Men bir de onam, mana edi unday qilganmiz. Borganlarimizda onam nima yeysan, nima qilib beray? Men bitta narsa xohlardim. Bu shirk bo'lsa Alloh kechirsin meni. Agar deyman, o'shanda yaxshi inson ko'payamidi deymanda. Oramizdan o'tganlardi. Sen umring oramızdan o'tganlardi. Sen o'tguningcha bir marta jo'nataman yoningga. Faqat yaxshi inson bo'lsang. Sen yaxshi inson bo'lsang, namozxon bo'lsang, Allohga aytganlarini qilsang, bir martagina yoningga jo'nataman, bir kun bag'ringa bosib yotasan, suhbatlashasan desa, men unaqa inson ko'p bo'lib ketsa kerak yaxshi insonlar. Biron dilini og'ritmasang, biron haqqini yemasang, biron haqorat qilmasang, to'g'ri yo'lda yursang, bir martagina ota-onangni jo'nataman, ota-onang o'tgan hovliga. Esa o'sha kun uchun odamlar hammasi yaxshi bo'lib ketsa kerak, yaxshi yashasa kerak deb o'ylayman. Hozir ham yaxshi yashasa bo'ladi, yaxshi amallar borib turadi baribir. Yo, baribir ko'z ko'rmasa, qo'lini ushlamasangiz, issiq taftini bilmasangiz. Hozir qop-qora borsagim qabrlariga boram. Qachon bordi oxirgimatda? Onim o'tganlardan beri bormadim hali 2 yildan. Qachon borishni rejalashtiryapsiz? Nasib mana shu ro'zada iftorlik qilib, ota-onamni haqqiga is chiqarib iftorlik qilib bermoqchimiz. Opa-singillar. 2 yilgacha qachon borgansiz oxirgimatda? Eslolmayman. 2 yil avval borgansiz-da? O'sha onam ta'ziyalari marosimlariga borganmiz. Bollarim yoshida. Ota-onasi borlar, mana shu mehrini, sog'inishini, mana shu ota-onasiga bo'lgan muhabbatini qadriga yetishini uchun sabab qilib keldagi savolim, shu qabr tepasida nimalar haqida gaplashasiz, gaplashasizmi o'zi? Duolar qilganingizda, borganingizda tepalariga. Duolar qilamiz. Men bitta narsani aytaman savolingizdan oldin. Shunday insonlarni ko'rdikda onasidan aras qilib uydan chiqib ketgan, onasini xavotirga qo'yganlardi ko'rdimda. Ayol kishi. Men o'ylaymanki, shunaqa qaynonalar bor, shunaqa zug'umlar qiladi. Qaynonani zug'umiga chidaymiz, gap so'ziga chidaymiz. Nega onani erkaligini ko'tarmaymiz? Qarigandan keyin onalar erka bo'lib qoladi. Uni qilma, buni qilma deydi. Nega ko'taramaymiz? O'zim ko'rdimda onasini haydab yuborgan bir qizni ko'rdimda. Onam unaqa, onam onasi rostdan sal yomonroq ekan. Qizg'anar ekan-da qizini oldiga kim kelsa. O'sha qizg'anishi yomonligi.
qo'shilma. U yaxshi insonku deb tushuntiraman. Onam baribir qo'yma, kirma, borma dedi. Nega? Onasi ko'chada yig'layapti. Sen qaynonangni hamma zug'umiga chidagansan, ko'targansan. Qaynonangni ko'targansan, nega onangni ko'tarmaysan? Seni tug'ib katta qilgan, seni qizg'anyapti u. Onasini xo'rlayotganlar bor, ota-onasini xo'rlayotganlar ham bor. Bir menga bersin o'shalar ota-onasini, menga bersin. Zo'r, zo'r fikr. Yaqinda bir voqeani eshitib qoldim, men ham sizdan foydalanib ota-ona mavzusi bo'lgan uchun aytib o'tmoqchiman. Bir og'aynim bor, tanishim. Otasi o'tib ketdi. Lekin bir voqeani aytib berdi. Otasi ichar ekanlar. Juda qattiq ichib, ichgandan keyin odam aqli raso holatda bo'lmaydi-yu. Aqli raso holatda emasdi, janjallar to'polonlar qilar ekan. Keyin u bola uyda yo'q paytda, ustachilik bilan shug'ullanayotgan bola uyda yo'q paytda velisi chaqirishar ekan, uchastkaga chaqirishar ekan to'polon qilgandek otasi. Oxiri o'sha milisalarni taklifiga binoan muvofiq otani boylab qo'yiladi, ichgan paytda degan, tushunasizmi? Boylab qo'yiladi degan otasini. Boylab qo'yish tavsiya qilgan. Endi kelgan u bola ham uyga kelganda, shu o'rtog'im kelgan paytda otasini boylab qo'yishga majbur bo'lganini ichgan holatda-da. Boylab qo'ygan, ertaga har doimgidek odatdagidek ishga ketgan, ishga borganda hali bola aytib berish bo'yicha aytib beraman deyman sizga. Ustachilik qiladi u bola, malyar. Ishonasizmi? Cho'tkadagi bo'yog'i devorga, taxtaga ishlamayotganmiş. Devorga yopishtirayotgan, yopishtirayotgan narsalar yopishmayotganmiş, de. U bola hayron. Nimaga unaqa bo'yapti deb. Bu o'xshatish obrazi emas, haqiqat aytib beryapti, de. Bolam qo'y unaqa qilma meni deb otam unaqa qildi, lekin ichib olgandan keyin bolam deyaptilar-yu, lekin do'polon qilarlar baribir deyapti. De shu bilan bu hech ish o'xshavermagan, yarim ko'tib ketgan, ish o'xshamagan. Endi u bola haligi malaridan tashqari qabrda ham ishlaydi, qabristonda qabr ko'radi endi. Keyin abetdan keyin shaqa bora qolay, bugun bu ishim bo'lmayapti deb ketgan. Qabristonga ketayotgan paytda bir ilmli odam bilan ko'rishib qolganda shunaqa holat bo'ldi-ya, yo bu degan. Tez borganda otangni hech borgan, unaqa qilmagan, baribir dilori edi otangni degan. Borib yechgani borgan, endi ertalab boylab ketgan bo'lsa kelib yechyapti, abetda kelib yechyotgan bo'lsa bola ichib olgan holatlarida, ichib olgan holatlarida bola masanda mendan bir roziman, rahmat, meni sen doğru tushunding degan gapirgan. Hali orada bir necha kunlik ishlar bo'lgan, hali remont qiladigan joyida bir necha kunlik ishlar bo'lgan, mumkin emas holatdagi muddatda ishlarini bitirib uy egasi дополнительный rozi ham bo'lgandi. Bu kichkina elementani u eng qizig'i shu yerda o'tib ketdi, aytib beryapti. Otaning don rizoligida, otaning ko'nglini ortishlikda nimaligini tushundim o'rtoq deb gapirib beradi. Men ruxsat so'radim bu bolada. Mabodo bir kun shunaqa mo'rt kelib qolsa aytaman shuni men suhbatda dedim-da. Hozir siz aytib berayotgan narsalar otangiz shermat bo'lgan men deyapsiz qizlarning ichida. Demakki bu kitobda bu shu diniy ulamolar tomonidan gapirilgandan tashqari real hayotda ham bor narsa ekanmi dedi. Otani qarang, bor o'zi boylagan otani o'zi yechib olgan, ish juda ham o'zgarishni ko'rdi. Ota men roziman deb hatto ichgan holatda aytganda ham, demak Alloh eshitar ekan deb baribir. Mehr berish kerak. Qoyil qolganman shuni sen eshitdim. Mehr berish kerak endi otalarga, mehr yetishmaydi. O'sha mehrini o'sha arodan nimadandir topayotgandir, e'tibor yetishmayotgandir. Ko'rdinglar buni nima dedi Xoyda? Agarda shu otasini, onasini xorlab qo'yganlar bo'lsa, ularga ortiqcha bo'lsa, menga beringlar ota-onalarni, menga beringlar deyolishi o'zi bu qalbga kelgan, fitratga kelgan kuch bu. Otasi, onasi yo'q bo'lgandan keyin qadriga yetish kerak emas, o'rtoqlar. Kelinglar, ota-onalarga mana hozir aytganingizdek, roza juda ham yaqin. Mehrimizni ko'rsataylik qanaqa bo'lsa. Mana ota-onasi yo'q, qidiribdi, ota-onasi haqqiga dastxon yozib iftorlik qilaman deyapti. Chunki o'tib ketgan bo'lsa kim bo'ladi ota-onasi? Bir kalima Qur'on bilan chiroyli duo ularga sovg'a salom, ularga rohat beradi menimcha. Fikrlaringizni davom ettiring. Voy, duosini olish kerak. U qanaqa savob? Men turmush o'rtog'im juda yomon haydaydi mashinani. Juda yomon haydaydi. Men bilamanki, meni qaynonam 5 mahal namoz o'qib, duo qilib o'tirar. Ana shu duolar sizni asrayapti deyman. Onangizning duosi. Ona otani duosi juda tavarruk. Biz yomon tushunishmasinki, sovg'a salomlar qilib
katta katta mollalar oldiga borib ishimiz yurishib ketsin, duo qiling, bolam sog'ayib ketsin, unaqa munaqa deb sovg'alar beradi-ku. O'sha e'tiborni ota-onangga ber, o'sha duoni ota-onadan olsin. Mayli u ota-onasi ichadigan bo'lsin, mayli namoz o'qimaydigan bo'lsin, lekin o'tadi. Niyatga bog'liq degan Allohimizim. Meni ko'nglim tozaydi o'sha kun, niyatim ham tozaydi. Shuncha kundan beri xayolimda edi-da shu. Shunday xo'p taqvodor ekan o'sha ukamiz, namozxon ekan. Bir og'iz payg'ambarimizni eslamadimi? Payg'ambarimiz ayol zotini xo'rlamagan, oyoq osti qilmagan. Shunchalik taqvodor ekan. Musulmon odam namozda so'zini yodlab olib, 5 mahal namoz o'qidi degani musulmon emas. Uni qancha amallari bor, uni siz hozir aytganimizdek baxtni nima to'ldirib turadi? Musulmonni nima to'ldirib turadi? Qiladigan amallari, qiladigan yaxshiliklari. Payg'ambarimiz bironta ayolni oyoq osti qilmadi. Hurmat ko'rsatgan, ayolni hurmat qiling degan. Tushunarli. Sizning fikrlaringiz yetib borsa balkim o'zingizga aloqaga chiqar, balkim men hozir ishni istayapman tepasiga. Yo'q, menga u chiqishini ham kutmayapman. Umid ham qilmaganman. U uchun ham kelmadim berga. Men sizga aytdim, men yelkamda viloyatim shani, tog'a amakilarimni, qavm qarindoshlarimni va eng muhimi erim shanini oqlash uchun keldim. Tushundim. Muxlislardan keyin savolga o'tayman. Ana kamera bemalol javob berish mumkin. Qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar o'z ma'nosini yo'qotmagan Validam restoranini tavsiya etamiz. Aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan, yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlar siylovchi Validam restoraniga taklif qilamiz. Eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi. Validam restoranining manzili Algoritm dahasida. Marhamat qiling. Validam restoranining xizmatlari faqat siz uchun. Nargiz Murotova. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Avvalo ijodlariga omad. Xoyda opa, shu kungacha hayotingizda qaysidir niyatingiz armon bo'lib qolganmi? Javob uchun oldindan rahmat deganlar Nargiza Murotova. Endi biz o'zbekmizda, ayolimizda armonlar juda ko'p. Juda armonlar ko'p. Dilnuradan kelgan savol bor ekan. Xoyda opa jonim, assalomu alaykum. Sizni oyijonim rosa ham yaxshi ko'radilar. Biz ham deb smaylik jo'natganlar, o'pichli. Sizga savolim, yolg'iz qolganingizda ko'proq nimalar haqida o'ylaysiz va Alloh sizga imkoniyat berganda nimani o'zgartirgan bo'lar edingiz? Oldindan rahmat deb yana gullar va o'pichlar jo'natibdilar. Agar yana bir imkonim bo'lganda ko'zim shunday yumib ochsam 18 yoshim bo'lib qolsa, men san'at sohasini tanlamagan bo'lardim. Va tanlamoqchi bo'lganligim ham shuni aytaman. Hali vaqt bor, ko'zingizni kattaroq oching. Bu kasb yomon, san'at yomon demoqchi emasman bu gapim bilan. Juda qiyin. Juda qiyin. Siz yaqinlaringiz, ota-onangiz, turmush o'rtog'ingiz, yo bo'lmasa farzandlaringiz tobi qochib qolganda yonida bo'la olmaysiz. Bayram to'ylarda bora olmaysiz. Kim mana bunaqa bir yomon ahvolga tushib qolsangiz, juda yomon. Qo'ni-qo'shnining oldida juda yomon bo'ldi. Onajoningizga salom ayting, meni nomimdan o'pib qo'ying. Men ham onalar hammasini yaxshi ko'raman. Rahmat. Malak Meliyim deb yozilgan ekan niklari. Assalomu alaykum Xoyda, zo'r sizda. Siz gapirishingiz ham shart emas, turishingiz o'zi portlatadi hamma yoqni. Kulgilar Ismoil aka. Savolim, tushkunlikka tushgan paytlaringizda qanday vaziyatdan chiqib ketasiz? Katta rahmat. Istanbuldan salomlar deb yana bir ham o'pishlar. Aylanib ketay. Istanbulda musofirda bu ham tirikchilik deb yuribdi-da, aylanib ketay. Omadingizni bersin ilohim. Panohida asrasin Allohim. Bilmayman, farzandlarim bilan chalg'ayman. Hozir shirin bo'lib qolgan 11 oylik chaqalog'im bor. Keyin 2,5 yoshli o'g'ilcham bor, 8 yoshli qizim, 12 yoshli o'g'lim bor. Shular tashvishi bilan o'zimni tushkunlikka tushib qolganim ham unutaman. Qaygadir bir burchakka ko'mib qo'yaman yuragimni, qaysidir bir burchagiga to'lib ko'mib qo'yaman hammasini. Bir chiqarib dod deb yig'lamoqchi bo'laman, kimgadir aytmoqchi bo'laman, o'shanga ham fursat yo'q, vaqt yo'q. Chunki bola chaqani qarashim kerak. Siyomkalar xudoga shukr, Allohga shukr.
Chutkita va men ulug' va sadoqatli obunachingizman. Rosa kerak bizga shunaqa obunachilar ekan. Jam bo'lishim mumkin emas. Rahmat obunachi bo'lganingiz uchun. Hammangizga omonlik tilayman. Huvaydoga salom. Gap ko'rsatuvni davom ettirasizlarmi? Rosa sog'indik. Javob uchun oldindan rahmat Huvaydo. Sizni men oltin o'rtalikda deb e'tirof etaman doim. Omon bo'ling hamisha debdilar. Rahmat, rahmat. Rahmat. Endi gap ko'rsatuvimizni men ham xohlardim yana yo'lga tushishini. Endi bu yerda ko'p gap so'zlar bo'lgan, uni men hal qilmayman. Qani qo'limda bo'lsa, gap ko'rsatuvni davom ettirishni juda xohlardim o'zim ham, men ham sog'indim. Rahmat sizga. Oskar Sayfullayev, Oskar Sayfullayev deb nomlanganlikdan. Assalomu alaykum, hurmatli jamoa, savolim Huvaydoxonga. Siz nega o'sha vaqtda Muhammad Ziyoga javob qaytarmadingiz? Siz mikrofonni olib, uni joyiga o'tkazib qo'yishingiz mumkin edi-ku. Yo, men faqat rol paytida men so'zomol bo'laman. Bunaqa hayotda men juda o'sha kuni juda yomon ahvolga tushib qoldim. O'zimga kelishim ham qiyin bo'lib qoldi. Uncha tushunmay qoldim. Sharmanda bo'lganimni bildim. Lekin mana ustozlarim meni nima qilib oqlab gapirganlarida juda o'ksinib ketdim-da. Yosh bolaga o'xshab, ne yiqilib tushsa bola boshini silasangiz xo'rlik kelib yig'lavoradi-ku. Xuddi shunaqa vaziyatga tushib qoldim. U payt men aqlimga kelmasdi bunaqa gap. Men faqat rolda so'zamolman. Hayotda juda qo'rqoq insonman. Juda qo'rqoqman. Tushunarli. Assalomu alaykum Chotkitov va jamoasi. Huvaydo opa, sizlarni musofirchilikdan Dagiston Respublikasidan kuzatib boramiz. Ijodingizga omad. Savolim, nega ismingiz Huvaydo? Millatingiz nima? Asli qayerdansiz? Ota-onangiz va jigarlaringiz haqida qisqacha ma'lumot bersangiz, oldindan katta rahmat. U ma'lumotlar berdilar, lekin ismlar haqida so'ragan ekan, ismingiz haqida javob bering. Millatingizga bog'lami qarab millat deyapti. O'zi o'zbekman, o'zbek millatiman. Meni boya aytganimdek, bova deymiz, dadamiz, akalari Haqnazar bo'm. Ism qo'yganlar Huvaydo deb. O'qimishli, ziyoli inson edilar. Hamma qizlarni ismlarini o'sha buvamiz qo'ygan. Mehriniso opam, Zebiniso opam, Huvaydo, Zuvaydo, Hasan Husan. Qarang, bu mavzu haqida iltimos gapirmang deyishgan ko'p menga, lekin savol bergan odamniki hurmat yuzasidan qolaversa sizni munosabatingizni bilish uchun bu savolni berolmayman, albatta aytolmayman. Atidan emas, bu reklama emas, o'rtoqlar shunaqa qilinglar deb. Savol shunday. Assalomu alaykum, hurmatli Huvaydo, mabodo ertaga kimdir eshigingizni taqillatib kelsa, ochib xizmat deb so'rasangiz va u sizga men eringizni xotiniman, 5 yildan buyon yashaymiz desa, nima qilgan bo'lardingiz? Murosa qilarmidingiz yoki eringiz kechirim so'rasa, unut desa, xiyonatni unutib yasharmidingiz? O'zi xiyonatni unutib bo'ladimi deb savol beribdi. Ayol kishi berdimi? Menimcha ayol kishi Usayr deb yozgan, bilmayman, jinsini ko'rsatmaydi deb o'tdi. Men xo'jayinimni juda yaxshi bilganligim uchun bunaqa vaziyatlar bo'lmasligiga aniq ishonaman. Endi bu hayot bu. Katta gapirib bo'lmaydi. Murosa qilmasdimmi? Xiyonatni kechira olmayman. Lekin dadamiz bir kuni kelib menga bir oshnasi aqiqa qildi, bir domlamiz kelib, hozir ayollar o'ziga o'zi jabr qilyapti. Do'zaxdan joy tayyorlayapti. Sababi erini boshqa ayolga uylanishiga yo'l qo'ymayapti. Shu erim ikkinchi xotinli bo'lmasin deb o'zlarini har balo qilyapti. Folbunga borib, tabibga borib, do'zaxdan joy olyapti ular deb aytganlarini aytib keldilar menga. Men tinq etdim iya. Kim aytdim? Ha dedim. Dadasi dedim, o'zi manaunday artistlik qilib dedim. Baribir sizni dedim, aytganingizni qilmayapman. Hech bo'lmasa dedim, shu tomonlama men bir jannatga kiramanmi? Agar bo'lsa mabodo dedim, sinab ko'rishdi. Agar mabodo bo'lsa dedim, ayting dedim. Yashaymiz birga kelishib dedim. Hech bo'lmasa shu tomonlama men jannatga kiraman dedim.
Hozir qiladigan ishlarim sizga yoqmayapti-ku. Jannatga ham erini rozi qilganlar kiryapti-ku dedim. Hech bo'lmasa sizni shu tomonlama men rozi qilay dedim. Juda samimiy ishontirib gapirdim. Ko'zlarimga ozgina yosh ham oldim. Ichidan bilib olishdi. Keyin aytdilarki, u ham bir tashvishda, u ham bir ro'zg'orda, unga ham bir uy qilish kerakda dedi. Undan keyin bo'ldi ishonch. Ay, keyin bilmasam endi ma, erim yaxshi bilaman, menga xiyonat qilmayaptilar. Hech kimmi? Eri xotiniga, xotini eriga, farzandlar ota-onasiga, ota-onalar farzandiga xiyonat qilmasin. Amin. Xiyonat degan narsani hech kim ko'rmasin. Men shu o'rinda tilaklar, niyatlar bildirar ekanman. Bilmadim bu suhbatimiz qachon efir yuzini ko'radi. Nasib qilsa shu yaxshi Allohning go'zal kunlarida efir yuzini ko'radi. Men hozir bir ikkita kommentariyalarni kelgan savollarni o'qib turib aytdim. Biz sizni u davlatdan, bu davlatdan, u manzil, bu manzildan kuzatamiz deb yozishibdi. Musofirning duosi uchimcha to'siqni buzib o'tadi deyshadi. Musofirdagilardan iltimos qilgan bo'lardik bizni, bularni oila a'zolari, bularni shanlariga yoziladigan narsalarni, bizni shanimizga yoziladigan narsalarni farzandlarimiz, ota-onalarimiz, yaqinlarimiz kuzatishadi. Qolaversa dushmanlarimiz ham kuzatishadi. Kommentariyalarni yozinglar, chiroyli tilaklar, go'zal niyatlar bilan. Toki mana shu safargi sizlar yozadigan kommentariy yer yuzida mavjud bo'lgan hamma ijtimoiy tarmoqlarnikidan ko'ra mana shu kanallik zo'ri bo'lsin o'rtoqlar. Biz suhbatimizni yakunlar ekanmiz. Albatta har doim biz beradigan savollar suhbatdoshimizga, bularga ham savollarni beraman. Bugun men bergan savollar ichida sizga ma'qul kelmagan savol. Yo, unaqa bo'lmadi, xudoga shukr. Eng ma'qul kelgan savol. Hammasi meni nima deydi? Voyay, necha kundan beri siqilib yuruvdim. Mana shu savollar meni, siz bilan suhbatim, savollar, muxlislar bilan gaplashim, xuddi meni atrofimda o'sha muxlislar turganday his qildim o'zimni. Ancha yengil tortdim. Juda bir nima jarlikka tushib ketganday his qilardim. Boy aytganimda xuddi kiyimsiz ko'chada yurganday bo'lib qoldim. Xijolat bo'lib. Ancha ma nima deydi, yorishdi, ko'nglim yorishdi. Mana deya olmayman. Men qo'rqaman, mana desam, bizga yoqmabdi-da. Manikin ichida. Qo'lingizlarni kemaring, men bergan savollarni ichida. Bilmasam, hammasi yaxshi. Ma'qul-a? Ma'qul. Men bilan suhbat qilishga kelishganimizdan keyin mana shu manzil kelganingizga qadar qaysidir mavzu bor edi, qaysidir savol bor edi. O'sha mavzuga men qo'l urmadim yoki shu savolni bermagan savolim bo'ldimi? Yo. Hammasini o'ylaganlarimni aytib oldim. Endi xulosa chiqarish muxlislardan. To'g'ri xulosa chiqaringlar. Men hech qachon shu paytgacha kimidir ustidan kulish, kimidir mazah qilish, yerga urish degan narsa meni umuman tarbiyamda ham yo'q, xayolimda ham yo'q u narsa. Men o'zim chunki bolaligimda, o'sha bolaligimcha eslashni xohlamayman dedim, o'sha maktab davrim bolaligimda men juda ko'p minsimasliklariga chidaganman, xo'rlanishlarga chidaganman. Ota-onam, qarindoshim jigarimdan emas, atrofimdagi begonalardan. O'sha uchun men qo'rqaman. Birovni o'sha minsimaslikdan, tepada Alloh kutib turibdi, qarab turibdi. Sizga uch baravar zarba beradi. Bugungidan battar zarba beradi. Yozganlar, salbiy fikr bildirganlar, yiqilishini, tizzalari shilinishini, peshonasi urilishini kutganlar, xohlaganlar, tomosha qilib turganlar ichida bo'lsa, uyalib qolasin, duo qilinglar. Hech bo'lmadi deganda O'zbekiston Respublikasidagi eng munosib, eng jamiyatga foydasi tegadigan nufuzga ega bo'lgan aktrisa bo'lib ketsa shu qiz, Allohu akbar. Va albatta biz xayrlashar ekanmiz mana shu o'rinda bugungi siz tashlib yurgan kanal Chotke TV kanali nomidan sovg'alarimizni topshiraman. Esdalik shu sovg'alar siz uchun va albatta alohida Huaydo deb o'zingizni brendingizni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, Artcover kompaniyasiga murojaat qilasiz va albatta sizga ham alohida brendlaringizni tushirib berishadi. Bu esdalik sovg'amiz siz uchun. Marhamat qilasiz. Ichida sovg'amiz bor, yo'q emas. Chotke TV kanalidan esdalik sovg'asi. Marhamat. Ya rahmat. Va albatta 11 oylik bolalar uchun aniq bu kerak. Kerakli bo'lishda aniq bo'lgani uchun albatta Smart Baby tagliklaridan bolajonlar uchun maxsus tagliklar. Rahmat.
pullaringizni ishlatasiz. Men bilmagandim sovg'a olishimni. Va bu aytdan beri men savollarning javobiga mahliyo bo'lib qoldim, murtola ichib ulgurmadim. Mana shu Lal Anor brendi ostida tabiiy sharbatni ham taqdim etdim farzandlaringiz va o'zingiz uchun. Uy oldim dediz yaqinda. Shu uyingizni agar mabodo ta'mirlash niyatingiz bo'lsa, bugun eng toza mahsulotlardan, qurilish mollaridan foydalanish imkoniyatini sizga, bo'yoqlardan foydalanish imkoniyatini sizga Decoart kompaniyasi taqdim etadi. Bu jamoadan ham esdalik sovg'asi. Siz uchun marhamat. Rahmat. Ko'pchilik san'atkorlar bilan, aktyor, aktrisalar bilan suhbat qilganimizda bir narsaga aminmanki, ishonib aytaman, ayniqsa o'zbek segmentidagi juda ham ko'p ularni eng og'ir ishlarda, eng halol ishlarda ishlayotgan musofirdagilar kuzatishadi. Ana shu musofirda bugun muhokamalar orasida ham biz falon joydamiz, mana savolida ham ko'rdingiz, Dog'iston Respublikasidanmi, Turkiyadanmi deb. Bizni o'sha uzoq-uzoq joylarda bir kun sovuq, bir kun issiq, bir kun bor, bir kun yo'q sharoitlarga ko'nib, bolammi deb, onammi deb, otammi deb yurganlarga sizni xoyadoni tilak va niyatlar va muxlislarga xayrlashuv so'zlaringiz. Aylanib ketay, o'rgilay, juda og'ir musofir yurtda ota diydoridan, ona diydoridan, farzand, yor diydoridan uzoqda yurish juda qiyin. U yoqda sizlarni ko'ngillaringa oladigan, ko'ngillaringa qaraydigan, dardlashadiganlaringiz yo'q. Alloh sabr bersin. Alloh siz o'ylagan niyatdan ham ko'proq boylik bersin, halolidan bersin va tez orada o'zingiz o'sha vatandoshlaringiz, ota-onangiz issiqqina bag'riga keling. Ularga juda og'ir. Yaxshi kunlarda ham, yomon kunlarda ham yetib boramaysiz. O'sha paytda o'tgan, ichingizdan o'tgan kechinmalar hammasiga Alloh hammasini Allohim mukofotlasin ilohim. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Omon kelinglar, omon kelinglar ilohim. Har bir soniya, har bir lahzamiz tarixga muhrlanadi. Bizni kanal nomi Chotki TV kanali. Biz bilan ishi bo'lib, bizni g'iybat qilib, bizga nisbatan negativ yozayotganlar boshingizni qachishga vaqtingiz bo'lmasin. Xayr, sog' bo'linglar. Mana shu negativ yozayotganlarga bitta narsada, men ularni borki o'ta baxtsiz inson deb o'ylayman. O'ta baxtsiz. O'sha uchun ham negativ yozadi. Yaxshi inson, sog'lom inson ishi bor odam, unaqa vaqti ham yo'q unaqa qarashga ham, yomon gap yozishga ham. Demak, baxtsizlar tuzalib ketinglar tezroq. Baxtli bo'linglar. Baxtli bo'linglar. Rahmat.